Onajon, mening qadrli eng aziz insonim. Xohlar edimki, ushbu videoni ko'rib tabassum qilishingizni va sizni hayotingizda sizni yaxshi ko'radigan va butun umr sizga muhtoj bo'ladigan inson borligini bilishingizni xohlayman. Bu men, sizni qizingiz. Sizni judayam yaxshi ko'raman. Suyukli onajonim, Munisam mening. Sizla nurli bu uy, bu xona. Oz qoldi, judayam ozgina qoldi. Siz bilan umraga boramiz, ona. Madinaning ko'chalarini birga kezamiz. Sakinat bulog'ida to'yib suzamiz. Dunyo muhabbatini qalbdan butkul uzamiz. Siz bilan umraga boramiz, ona. Duo qiling, siz meni har kuni, har on. Robbim chaqirsa, to'xtatolmas biror bahona. Duoyingiz tez kunlarda ijobat bo'lib, siz bilan umraga boramiz, ona.